Mr. Mamurjon, nimaga YouTube kanalingda faqat Estoniya haqida ma'lumotlar berasan? Estoniya bir kichik davlat bo'lsa. Savol. Estoniya haqida ma'lumotlarim, chunki o'zim Estoniya haqida u yerga borganim, u yerda sharoitlarni ko'rib, nima qilganim uchun shu Estoniya haqida bir nechta videolar ishlashga qaror qildim. Ishlardim. Ko'pchilikka yoqdi, ko'pchilikka foydali bo'ldi. Shuning uchun ham o'zimga qandaydir bir yo'nalish bo'lib qolgani uchun shu Estoniya haqida videolar ishlab kelyapman hozirgacha. Xo'p, Estoniyani maqtashga arzigulik nimasidir bormi? Ah, qiziq gapirasan. Qandaysiga maqtashga arzigulik narsasi yo'q bo'lishi mumkin. Bunga shu kungacha qancha videolar ishlab ko'rdim. Estoniya bilasan, Yevropa, to'g'ri, Yevropaning boshqa kuchli davlatlari darajasi demasdi, lekin normal mamlakat. Sen menga Estoniya haqida aniq ma'lumotlar bera olasanmi? Yaxshiligi, zo'r mamlakatligi haqida. Unday bo'lsa, sen yaxshisi hozir to'g'risi tortishmayik. Undan ko'ra mana bu videoni ko'raylik. Bu videoda men Estoniya haqida yana ko'plab ma'lumotlar berdim. Hozirgi bundan keyingi tomosha qilayotgan videoingizda. Shuning uchun ko'p bu yerda tortishmasdan qani videoni tomosha qilamiz. Ko'rsatchi ko'ramiz qanaqa video ekan. Estoniya unchalik katta bo'lmagan Boltiq bo'yi mamlakati. Maydoni kichik bo'lishiga qaramasdan e'tiborga molik taraflari juda ham ko'p. Qalin o'rmonlari, tarixiy shaharlari, muzeylari va Boltiq plyajlari kiradi. O'rta asrdan qolgan qal'alar va buyuk ibodatxonalar. Estoniya, Yevropa mamlakati. Sohillarini Boltiq bo'yi dengiz yuvib turadi. Rossiya va Latviya bilan chegaradosh. Dengiz orqali Finlandiya bilan ham chegaradosh. Maydoni 45227 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Aholisi 1,323,824 nafarni tashkil etadi. Mamlakatning 69% aholisini estonlar tashkil etadi. 25%ini ruslar va qolganlarini Ukrain, Belarus va boshqalar tashkil etadi. Dinining asosiy qismi luteranizm. Davlatning asosiy tili eston tili. Eston tili kelib chiqish jihatdan fin tiliga juda ham yaqin. Madaniyati jihatdan finlarga juda ham o'xshab ketadi. Yer maydonining katta qismi tekisliklardan iborat. Eng katta daryolari Emaegi, Pyarno, Kazari hisoblanadi. Mamlakatda juda ham ko'p ko'llar bor. Undan eng kattasi Peipsi. Ruslarga bu ko'l Chudskiy nomi bilan mashhur. Estoniyaning 44%ini o'rmonlar tashkil etadi. Bu yerda nam dengiz havosi, yozda salqin, qishda esa biroz sovuq bo'ladi. Qishdagi o'rtacha havo harorati +4-6 daraja bo'ladi. A yozda esa +17 +22 gradusgacha issiqlikda bo'ladi. Umuman olganda Estoniyada quyoshli yoki issiq kunlar juda ham ko'p bo'lmaydi. Tallin, Estoniyaning poytaxti, ko'p asrli tarix va dengiz portiga ega. Tallinda ko'hna Yevropa atmosferasini his qilish mumkin. Aynan shu tufayli Tallinga Yevropadan ko'plab turistlar tashrif buyuradi. Shaharning qoq markazida uning tarixiy va zamonaviy qismini bir paytda tomosha qilish mumkin. Keisklin, poytaxtning markaziy tumani, turistlar uchun eng mashhur joylardan biri hisoblanadi. Tarixiy madaniy obyektlarning ko'pchiligi aynan shu yerda joylashgan. Bu tumanning asosiy qismini eski shahar qismi egallab turadi. Keisklin hududiga pushkalar bo'lgan maydon, parlament binosi, Kadriork bog'i, Estoniya milliy opera teatri, Aleksandr Nevskiy uy ibodatxonasi, Olivestia cherkovi, Viru maydoni, Yulimesta ko'li va shuningdek ko'plab boshqa yodgorliklarni uchratish mumkin. Tallin bu haqiqiy Yevropa shahri. Bu shaharni tinch, ko'rkam va ko'rishga arzigulik shaharlardan biri hisoblanadi. Shahar markazi Pushka maydoni hisoblanadi. Barcha ekskursiya yo'nalishlari aynan mana shu yerdan boshlanadi. Tartu, Tallindan keyingi Estoniyaning ikkinchi eng katta shahari hisoblanadi. Tarixiy manbalarda Tartu shahri 1030-yillarda Yurev shahri deb atalgan. Tartu shahri Tallindan keyingi Estoniyaning ikkinchi madaniyat poytaxti hisoblanadi. Bu shaharda eng mashhurlaridan Tartu universiteti joylashgan. Universitet 1632-yilda ochilgan.
Universitetda 14 mingdan ortiq talaba tahsil oladi. Aynan shu narsa shahar aholisining ko'payishiga va ularning asosiy qismini yoshlar tashkil etishiga sababchi bo'ladi. Shuningdek, bu shaharda 20 ta muzey va mashhur san'at galereyalari mavjud. Shuningdek, bu yerda qulayotgan uy nomli binoni ham uchratish mumkin. Narva Estoniyaning sharqiy qismidagi shaharlardan biri bo'lib, eng ko'p rus tilida gapiruvchi shaharlardan biri hisoblanadi. Bu shahar daryo orqali Rossiya bilan chegaradosh hisoblanadi. Bu shaharda eng ko'rishga arziydigan joylardan biri 14-chi asrda qurilgan qal'a hisoblanadi. Shuningdek, ko'rish kerak bo'lgan joylardan biri Narva pushkasi va Aleksandr qal'asi hisoblanadi. Pyarno Boltiq bo'yida joylashgan eng jozibador shaharlardan biri. Pyarnoda Estoniyadagi eng katta kurortlar joylashgan bo'lib, qumli spa plyajlar mavjud bo'lib, aynan shu orqali bu yer estoniyaliklarni o'ziga jalb qiladi. Xo'sh, Suhrob, mana ko'rdingmi videoni? Yetarlicha menimcha senga, yo'q, yetarlicha bo'lmasa ham unchalik kam bo'lmagan ma'lumotlarni berdim senga. Nima deb o'ylaysan, qanday ekan? Ishlagan bu mehnat qilgan videomiz haqida qanday fikr? Borishga arziydigan mamlakatga o'xshayapti. Nasib bo'lsa inshaalloh yana Estoniyaga boramiz. Biz esa bu videoni do'stlar davomini, bu davomi bor hali, keyingi videoda joylaymiz. Ungacha esa sizlar bilan ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men bilan Suhrob Rasulov, TikToker. Xayr. Yedu bu Tojikiston, Qirg'iziston, Uzbekiston. Привет, Qozog'iston. Durush nashit miravoy, durush nashit miravoy. Ты молодой, я молодой, жизнь идёт золотой.